Assalomu alaykum, mening yurtim telekanali markaziy studiya ijodkorlari karantinda uydan turib sizga eng muhim xabar va yangiliklarni taqdim etishga tayyor. Assalomu alaykum. Kecha markaziy studiya avvalida Sirdaryoning ayrim aholi vakillari evakuatsiya qilinyapti degandik. Sabab Sardoba suv omborining 6-piketida yorilish kuzatilgani, buzilish kuzatilgani va suv toshqinlari yuzaga kelgani edi. Davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev ham zudlik bilan vertolyot orqali tumanga borgan va jarayonlarni ana shu hodisa sodir bo'lgan yerini ko'zdan kechirgan aholi vakillari bilan uchrashgandi. Endi bu ham bir sinov, hech kim kutmagan sinov. Eng katta qilgan harakatimiz odamlarni ehtiyot joylarga ko'chirish edi. Sizlar mana shu Oqoltin rayonida rahbarlari, oqsoqollari, nuroniylari, mahalla raislaridan iltimos qilaman. Hozir odamlarda saramjon qilib, hammamiz mahalla-mahalla bayqib yig'ib olib, hamma sharoitini vaqtinchalikka yaratib beramiz. Odamlarni hozir yig'ib uylarga joylashtirib, nonini, ovqatini, hamma sharoitini yashagan joy qilishimiz kerak. Mahalla-mahalla joy qilamiz. Mahalla rais bilan uchastkavoy o'tirib olib, hamma sharoitini yaratadi. Hamma kuch vositani shunga safarbar qilamiz. Sharoit yaxshi bo'lmagancha bironta rahbar, manbosh hech yerga qimillamaymiz. Eng katta narsa o'zlaringni qo'lga olishlaring kerak. Bu endi hech kim kutmagan palakat. Biroq taxmin qilib bo'lmagan palakat. 20-yil og'ir keldi. Bu pandemiya ham bir balo bo'ldi. Mana shu og'irlikni yelkamizga olib chidashimiz kerak. Sabr bilan hozir xato qilishga haqqimiz yo'q. Odamlarni vohima qildirmash kerak. Ayniqsa ayollar, yoshlarni tinchish kerak. Bironta xonadon, bironta aholimiz e'tiborsiz qolmaydi. Joyini ham qilib beramiz, sharoitini ham qilib beramiz. Sizlar bilan bamaslahat qurilishlarni boshlaymiz. Xudoni o'zi hammamizga sabr bersin, o'zi qo'llab-quvvatlasin. Kechqurun men o'zim borib sizlar bilan suhbat qilib, bugungi ma'lumotlar va ertaga rejalarni kelishib olamiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Favqulodda vaziyatlar vazirligi talofat miqdori bo'yicha hali hech qanday raqamlarni e'lon qilgani yo'q. Lekin Sardoba suv ombori atrofidagi aholi 70 mingga yaqin insonlar xavfsiz joylarga evakuatsiya qilingani haqida raqamlar bor. Ularning ro'yxatlari shakllantirilmoqda. Sardobalik fermer esa mana shu toshqinlar natijasida oqib ketayotgan ikki qizaloqni qutqarib qolganligi aniqlandi. Shuningdek sirdaryoliklar Jizzax viloyatiga ham evakuatsiya qilindi. Xalqqa dalda bo'lib, odamlar bilan chiroyli gaplashib, mana men turibman degan gaplardan mahalla ko'yimiz bilan ruhlandikdi. Hozir chiroyli qilib mana joylarni qilib berishgan, ovqatlarni, ovqat oziq, doktorlar hammasi bor. O'ylaganim yo'q, bizni mana shunday qutqarib qoladi. Meni farzandim 12 ta oila ozam bor edi. Hammasi tinch. Yaxshi, ularga ham sharoitlar yaratib beryapti. Mana ovqatlar hamma narsani tayyorladi. Ertalab kelganimizda non tarqatdi. Eng avvalo tinchlik bersin, Allohim. Bizni Alloh asragani mana shu bo'ladi. Agar kechasi bo'lganda chiqamamiz. Eng avvalo biz prezidentimizdan minnatdormiz. Bizni mana shunday tashlab qo'ymasligiga ham ishonamiz. Ajoyib bo'lsa, toshqindan so'ng 56 kishi turli jarohatlar bilan shifoxonaga yotqizilgan. 17.3 ming kishi tibbiy ko'rikdan o'tkazilgani aytilmoqda va turli viloyatlar Sirdaryoga insonparvarlik yordamini yuborayotgani haqida gapirishimiz kerak. Shuningdek, qurilish materiallarini ham jo'natayotgan viloyatlar va yuk avtomashinalari karvonlari haqida so'zlab beramiz. Buxoro viloyati hokimligi tomonidan Sirdaryoda suv toshqinidan zarar ko'rganlarga 20 tonna un, 10 tonna o'simlik yog'i, 10 tonna oziq-ovqat mahsulotlari va 300 ta ko'rpa to'shak jamlanmasidan iborat insonparvarlik yordami yuborildi. Xususan Andijon viloyatidan ham ko'mak karvoni Sirdaryo viloyatiga yetib bordi. 12 tonna oziq-ovqat mahsulotlari to'plangan, 35 mingta tibbiy niqob, 1000 dona bir martalik idish hamda 145 mingdan ortiq kiyim-kechak. Qashqadaryodan esa 15 tonna un, 1 tonna yog', 500 kilogramdan shakar, guruch, makaron, 1,5 tonna dimlangan konserva go'sht mahsulotlari, 1,5 tonna bolalar pyuresi, 750 kilogram qandolat mahsulotlari yuborilgan. Shuningdek, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ham Sirdaryo viloyatiga gumanitar yordam jo'natdi. Shuningdek, turli viloyatlar va tuman shaharlardan yordamchilar ham Sardoba tumaniga yetib borishgan. Yuk avtomashinasida qurilish materiallarini tashiyotganlar ham bor. Samarqanddan esa maxsus brigada Sirdaryoga bordi. Jizzaxdan borgan yordamchi kuchlar ham u yerda mehnat qilmoqda. Toshkentda esa aholi vakillari tomonidan Sirdaryo ahli uchun xayriya yordamlari to'planmoqda. Yordam faqat yuk tashish mashinalarida yetkaziladi.
Sirdaryoda bo'lib turgan mas'ullar xayriya tashabbuskorlari bilan muloqotda birinchi galda oziq-ovqat mahsulotlari, ichimlik suvi, gigiyena vositalari, kiyim, bosh va poyabzal zarurligini ma'lum qilishgan. Odamlar tongda evakuatsiya qilingan, ko'pchilikning na poyabzali, na ustki kiyimi bor deyiladi rasmiylar bilan muloqotda bo'lgan manba. Telegramda tashkil qilingan Sirdaryoga yordam guruhi faollari Toshkentdagi Hyatt Regency mehmonxonasi oldiga yig'ilib, ko'ngillilardan xayriya yordamlarini, oziq-ovqat, kiyim-kechak, pullarni qabul qilib olishmoqda. Yordam berishni istaganlar guruh tashabbuskori Bobur Mukadamov nomiga ochilgan plastik kartaga pul mablag'larini o'tkazishlari mumkinligi ma'lum qilingan. Shuningdek, Hilol nashr matba nashriyoti, Islom us portali, Muslimat us hamda Grand ta'lim nodavlat ta'lim muassasalari tomonidan ham xayriya shtablari tashkil etilgan. Shtab Ixlosiddin Umarov nomiga ochilgan plastik karta orqali pul mablag'larini qabul qilmoqda. Shuningdek, yordam berish istagidagilar oziq-ovqatlar, ko'rpa-to'shak, choyshablar, kiyim-boshlar, dori-darmonlarni Toshkent shahri Chilonzor tumaniga yetkazishlari mumkin. Pokiza insonlar guruhi esa 200 kishiga oziq-ovqat yetkazishni niyat qilgan. Bu guruh aksiyasiga hissa qo'shish istagida bo'lganlar quyidagi telefon raqamlari orqali bog'lanishlari, Akida Mahirova nomiga ochilgan plastik kartaga mablag' o'tkazishlari mumkin. Shuningdek, sevimli telekanali qoshida ham kiyim-kechaklar to'planmoqda. Ular bilan quyidagi telefon raqamlari orqali bog'lanish mumkin. Oziq-ovqat, kiyim-kechak, kundalik turmushda umuman kerak bo'luvchi barcha mahsulotlar ortilgan ushbu avtobus Toshkent shahridagi ko'ngilli hamyurtlarimiz tomonidan Sirdaryo viloyatidagi Sardoba suv omborida suv toshqini natijasida talofat ko'rgan hamyurtlarimizga insonparvarlik yordami sifatida yetkazib beriladi. Birgina bu avtobus emas, balki mana bu avtobusga ham xayriya sifatida olib kelingan narsalar yuklanib, Sirdaryo aholisiga yetkazib beriladi. Ma'lumotlarga qaraganda, ushbu suv toshqini qozog'istonliklarni ham o'ylantirayotgani haqida ma'lumotlar kelib tushdi. To'fon yorilishi, to'g'on yorilishi tufayli Qozog'istonda ham minglab aholi evakuatsiya qilingan. Turkiston viloyatidagi Maqtaaral tumani hududida favqulodda holat e'lon qilingan. Bunga sabab chegaradagi kollektorlar suvga to'lib qolganligi aytilmoqda. Toshqin oqibatini bartaraf etish uchun suv oqimlari Oqoltin tumani hududidan o'tuvchi Abay kanaliga tushirilib, Jizzax viloyatidagi Arnasoy ko'liga yo'naltirilgani haqida gapirilgandi. Turkiston viloyati hokimligi xabarida aytilishicha, oqibatda Maqtaaral viloyatining chegara kollektorlari suvga to'lgan. Suv oqimi sekundiga 180 kub metr bo'lganligi tufayli kollektorlardan suv toshib, Jenis hamda Enbekshi qishloq okrugiga qarashli Jana Turmiz shaharchasida suv toshish xavfi paydo bo'lgan. Viloyatdagi 5000 dan ortiq qishloq aholisi suv toshqinlari xavfidan cho'chib, o'z uylarini tark etganliklari aytilmoqda. Bundan bir necha yil ilgari o'tgan yili ham respublikamizning boshqa hududlarida suv toshqinlari kuzatilgan. Ayniqsa Surxondaryo viloyatida ham, Qashqadaryo viloyatida ham. Surxondaryodagi ayrim kanallar tog'li hududlarda joylashgani uchun u yerda suv oqimi ko'p kelar va ayrim aholi vakillarining uylariga kirib borib talofat yetkazar edi. Shuning uchun ham favqulodda vaziyatlar vazirligi kanallarni chuqurroq kavlayapti, to'lib qolganlarni esa tozalayapti. Sariosiyo tumanida joylashgan Yangiariq kanalida garchi ayni paytda suv kam, ammo sel toshqinlari vaqtida Shohjahon mahallasidagi xonadonlar va tomorqalarni yuvib ketardi. Sababi kanal tosh va qumlar bilan anchayin to'lib qolgan. Yog'ingarchiliklar ko'p bo'lganligi sababli Yangiariq kanalimiz 2019-yilda sel kelishi tufayli 80 ta xonadonlarimizga ziyon berar edi. Shu maqsadda Denov tumani G'alaba, Qo'zichog'li mahallasi va Namozgoh mahallalari oralig'idan o'tgan Qizilsuv daryosining oqim bo'ylab chap va o'ng qirg'oqlari yillar davomida sel suvlari ta'sirida yemirilganligi va ushbu hududda joylashgan aholi tomorqalari va aholi yashash uylariga zarar yetgandi. Ayni paytda ularning xavfsizligini ta'minlash maqsadida daryo o'zanining jami 1400 metr masofasida qirg'oqni mustahkamlash hamda daryo oqim yo'nalishini o'zgartirish ishlari olib borilmoqda. Qizilsuv daryosining oqim bo'ylab o'ng qirg'og'ida sel kelishi oqibatida Taroqli mahallasi ham aziyat chekkan. Ushbu manzilda ham daryo o'zanining jami 100 metr masofasida qirg'oqni mustahkamlash mavzusida maxsus taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Muqaddas Panjiyeva, Markaziy studiya. Ijtimoiy tarmoqlarda Sirdaryoda yana shu suv toshqini tasvirlangan video ommalashdi degan gap so'zlar bo'ladi. Lekin aynan mana shu video Sirdaryodagi toshqindan lavha emas.
Bu video bir yil oldin YouTube ijtimoiy tarmog'iga yuklangan Xsarak suv omboridan tasvirga olingan, deyiladi xabarda. Va Buxoroda ham bundan bir necha kun oldin kuchli shamol kuzatilishi oqibatida ko'plab insonlar zarar ko'rgandi, bir kishi vafot etgandi hattoki. Prezidentimiz ham zudlik bilan borib vaziyatni ko'zdan kechirib, aholi vakillari bilan uchrashgan va mana shu sinovlardan ham eson-omon kuchli bo'lib o'tib olamiz degan fikrlarni bildirgandi.